Assalomu alaykum, hurmatli tomoshabinlar. Bugun men juda muhim mavzuni tushuntirib beraman. Pensiya indeksatsiyasi, ya'ni pensiya miqdori oshirilganda kimga qancha qo'shilishi kerak? Qaysi hollarda odamlar pulini to'liq olmay qolishi mumkin? Va eng muhimi, pensiya jamg'armasi yoki mahalliy bo'limlar hisob-kitobda xato qilsa, qanday qilib ortda qolgan pullarni qaytarib olish mumkin? Bu mavzu faqat pensionerlarga emas, ularning farzandlariga, nevaralariga, boquvchisini yo'qotgan oilalarga, nogironlik pensiyasi oluvchilarga ham tegishli. Videoni oxirigacha ko'ring, chunki ko'p odamlar aynan bitta kichkina ariza yozmagani, bitta ma'lumotnomani olib bormagani yoki hisob-kitobni tekshirtirmagani uchun oyma-oy o'ziga tegishli pulni kam olib yuradi. Hozirning o'zida kanalga obuna bo'ling, videoga like bosing, chunki bu ma'lumotni qancha ko'p odam bilsa, shuncha ko'p pensioner o'z haqqini talab qila oladi. Avvalo, pensiya indeksatsiyasi nima ekanini oddiy qilib tushuntiraman. Indeksatsiya degani davlat tomonidan pensiyalar ma'lum foizga oshirilganda. Sizning amaldagi pensiyangiz ham shu tartibda qayta hisoblanishi kerak degani. Masalan, pensiyalar 10% ga oshirildi deyilsa, hamma odam avtomatik tarzda aynan bir xil summa oladi degani emas. Kimdir 70 ming so'm pensiya olayotgan bo'lsa, uning oshishi boshqacha bo'ladi. Kimdir 2 million olayotgan bo'lsa, uning qo'shiladigan summasi boshqacha bo'ladi. Bundan tashqari bazaviy miqdorlar, minimal pensiya, ustamalar, imtiyozli to'lovlar, ish staji, ish haqi koeffitsiyenti, nogironlik guruhi, boquvchisini yo'qotganlik bo'yicha ulushlar kabi omillar ham hisobga olinadi. Oldin ko'pchilik pensionerlar bitta narsaga ishonib kelgan. Davlat oshirdi. Demak, pensiya jamg'armasi o'zi avtomatik qo'shib beradi. Nazariy jihatdan shunday bo'lishi kerak. Lekin amaliyotda har doim ham hammasi sirlik ketmaydi. Ba'zan ma'lumotlar eski bo'ladi. Ba'zan ish staji to'liq kiritilmagan bo'ladi. Ba'zan tashkilotlardan kelgan arxiv ma'lumotlari pensiya ishida yo'q bo'ladi. Ba'zan inson pensiyaga chiqqanidan keyin ham ishlagan, lekin qayta hisob-kitob qilish uchun ariza bermagan bo'ladi. Ba'zan esa indeksatsiya faqat asosiy pensiyaga qo'llanib, ayrim ustamalar noto'g'ri hisoblangan bo'lishi mumkin. Endi nima o'zgardi? Oxirgi yillarda pensiya tizimida raqamlashtirish kuchaydi. Elektron bazalar kengaydi. Ma'lumotlar soliq, bandlik arxiv, bank va boshqa tizimlar bilan solishtirilmoqda. Bu yaxshi tarafdan shuni beradi. Ko'p xatolar topilishi mumkin. Ayrim odamlarning ilgari hisobga olinmagan ish staji yoki to'lovlari aniqlansa, ularga pensiya qayta hisoblanishi va ortda qolgan summa to'lab berilishi mumkin. Lekin boshqa tomondan raqamlashtirish hamma muammoni avtomatik hal qilib qo'ymaydi. Agar bazada xato bo'lsa, kompyuter ham xatoni davom ettiradi. Agar hujjat kiritilmagan bo'lsa, tizim uni ko'rmaydi. Shuning uchun odamning o'zi ham o'z pensiya hujjatlarini tekshirishi shart. Asosiy qism 1. Nimani bilish kerak? Kim xavotir olishi kerak? Kim xavotir olmasa ham bo'ladi. Men birinchi navbatda shuni aytaman. Har bir pensioner pensiya miqdorini shunchaki tushdi deb qabul qilmasligi kerak. Sizga har oy bank kartaga pul tushayotgani yoki pochta orqali berilayotgani bu hisob to'g'ri degani emas. To'g'ri hisob-kitobni bilish uchun siz pensiya tayinlash asoslarini, ish staji qancha olinganini, o'rtacha ish haqi qanday hisoblanganini, qaysi ustamalar borligini va indeksatsiya qaysi sanadan qo'llanganini bilishingiz kerak. Kimlar albatta xavotir olishi va tekshirtirishi kerak? Birinchi toifa, pensiyaga eski yillarda chiqqanlar. Masalan, 2000 yillar boshida yoki undan oldin pensiya tayinlangan odamlarning hujjatlari ko'pincha qog'oz shaklida bo'lgan, arxivlar o'zgargan, ayrim tashkilotlar yopilgan. Agar sizning mehnat daftarchangizda ish joylari ko'p bo'lgan bo'lsa, ish haqi ma'lumotlari har doim ham to'liq kiritilmagan bo'lishi mumkin. Ikkinchi toifa, sovxoz, kolxoz, zavod, qurilish, maktab, shifoxona, madaniyat uyi, temir yo'l, aloqa, kommunal xizmat kabi eski tashkilotlarda ishlaganlar. Nega? Chunki bunday joylarda hujjatlar keyinchalik arxivga topshirilgan. Ayrimlari tuman arxivida, ayrimlari viloyat arxivida, ayrimlari voris tashkilotda qolgan bo'lishi mumkin. Agar pensiya tayinlash vaqtida oylik ma'lumotnomasi topilmagan bo'lsa, pensiya minimalroq ko'rsatkich bilan hisoblangan bo'lishi ehtimoli bor. Uchinchi toifa, pensiyaga chiqqandan keyin ishlaganlar. Ko'pchilik shunday o'ylaydi. Men pensiyaga chiqqanimdan keyin yana 5 yil ishladim. Demak, pensiya jamg'armasi o'zi qo'shib beradi. Lekin ayrim hollarda qayta hisob-kitob uchun ariza, ish joyidan ma'lumotlar yoki elektron badallar tasdiqlanishi kerak bo'ladi. Agar siz pensiyadan keyin
rasmiy ishlagan bo'lsangiz, soliq to'langan bo'lsa, bu davr ayrim holatlarda pensiya miqdoriga ta'sir qilishi mumkin. Shuni tekshirtirmasdan yurish kerak emas. 4-toifa nogironlik pensiyasi oluvchilar va boquvchisini yo'qotganlik pensiyasi oluvchilar. Bu yerda hisob kitob yanada nozik. Masalan, boquvchisini yo'qotgan oilada bolalar soni o'zgarsa, bola 10 yoshga to'lsa, o'qishga kirsa, kunduzgi ta'limda o'qisa, bu pensiya to'loviga ta'sir qiladi. Nogironlik pensiyasida esa guruh o'zgarishi, tibbiy mehnat ekspert komissiyasi xulosasi, parvarish bilan bog'liq ustamalar kabi omillar bo'lishi mumkin. Kimlar nisbatan xavotir olmasa ham bo'ladi. Agar siz yaqinda pensiyaga chiqqan bo'lsangiz, barcha ish tajingiz elektron bazada to'liq ko'ringan bo'lsa, pensiya tayinlanganda sizga hisob-kitob varaqasi berilgan bo'lsa, indeksatsiyadan keyin summa mantiqan to'g'ri oshgan bo'lsa, albatta vahimaga tushishga hojat yo'q. Lekin baribir bir marta tekshirtirish zarar qilmaydi. Chunki men amaliyotda shunday holatlarni ko'rganman. Odam hamma narsa to'g'ri deb yurgan. Keyin bir arxiv ma'lumotnomasi topilib, pensiyasi sezilarli oshgan. Misollar bilan tushuntiraman. Masalan, opa 2012 yilda pensiya chiqqan. O'sha vaqtda uning 22 yil ish staji olingan, lekin aslida u 33 yil ishlagan. 5 yilning hujjati topilmagan, chunki ishlagan korxonasi yopilgan. Opa endi nima foyda deb yurgan. Farzandi tuman arxiviga so'rov bergan, eski buyruqlar va ish haqi qaydnomalari topilgan. Pensiya bo'limiga ariza berilgan. Natijada uning ish staji qayta ko'rilgan va pensiya miqdori oshgan. Agar oyiga 1,5 ming so'm farq chiqsa, bu yiliga 1,8 ming so'm degani. Agar o'rta qolgan davr uchun qonunda belgilangan tartibda to'lov qaytarilsa, bu bir martalik katta summa bo'lishi ham mumkin. Yana bir misol. Aka 1,6 ming so'm pensiya olib yurgan. Pensiyalar oshirilganda u 1,760 ming bo'lishi kerak deb o'ylagan. Chunki 10% oshdi deb eshitgan. Lekin kartasiga 1,700 ming atrofida tushgan. Nega? Chunki uning pensiyasi asosiy qism ustama, kompensatsiya va boshqa tarkiblar bo'lgan. Hammasi bir xil foizda indeksatsiya qilinmagan. Bunday holatda darrov meni aldashdi deyishdan oldin pensiya tarkibini ko'rish kerak. Lekin agar tushuntirish berishmasa, hisob-kitob varaqasini talab qilish kerak. Yana bir holat, ona boquvchisini yo'qotganlik pensiyasini oladi. 2 farzandi bor. Kattasi 12 yoshga to'lgan, lekin universitetning kunduzgi bo'limiga kirgan. Agar o'qish to'g'risidagi ma'lumotnoma vaqtida taqdim etilmasa, to'lov to'xtashi yoki kamayishi mumkin. Keyin hujjat olib borilganda ma'lum davr uchun qayta tiklanishi mumkin. Lekin bu jarayonda muddatlar juda muhim. Odamlar menga hech kim aytmadi deydi. Lekin amalda har yili ma'lumotnoma talab qilinadigan holatlar bor. Shuning uchun har bir oila o'z vaziyatini nazorat qilishi kerak. Endi eng muhim qismga o'tamiz. Pensiya indeksatsiyasida odamlarni chalg'itadigan birinchi tuzoq bu hammaniki bir xil foizga oshadi degan fikr. Aslida pensiya tarkibida bir nechta element bo'lishi mumkin. Asosiy pensiya bor, minimal kafolatlar bor, ustamalar bor. Ayrim toifalar uchun qo'shimcha to'lovlar bor. Ba'zi qo'shimchalar aniq summa sifatida belgilanadi. Ba'zilari bazaviy miqdorga bog'lanadi. Ba'zilari esa alohida qaror bilan o'zgaradi. Shu sababli qo'shilgan pulni oddiy kalkulyatorda eski pensiya foiz qilib hisoblash har doim ham to'g'ri natija bermaydi. Ikkinchi tuzoq pensiya oshgan sanani noto'g'ri tushunish. Masalan, farmon yoki qaror bir sanada e'lon qilinadi. Kuchga kirish sanasi boshqa bo'lishi mumkin. To'lov esa keyingi oyning pensiyasi bilan birga amalga oshirilishi mumkin. Shuning uchun odam nega bu oy qo'shilmadi deb o'ylaydi. Agar indeksatsiya 1 avgustdan bo'lsa, lekin pul sentyabrda tushsa, avgust uchun farq ham birga kelishi mumkin. Lekin kelmasa, albatta so'rash kerak, qaysi sanadan hisoblandi? O'tgan oy uchun farq qo'shildimi? 3-nozik jihat. Qayta hisoblash bilan indeksatsiya bir xil narsa emas. Indeksatsiya davlat oshirgan umumiy o'zgarish, qayta hisoblash esa sizning shaxsiy pensiya ishingizdagi ma'lumotlar o'zgarganda bo'ladi. Masalan, ish staji qo'shildi. Ish haqi ma'lumotnomasi topildi. Nogironlik guruhi o'zgardi. Qaramog'idagi shaxslar bo'yicha ma'lumot o'zgardi. Pensiyadan keyingi ish davri hisobga olinadigan bo'ldi. Bu ikkisini aralashtirmaslik kerak. Siz pensiya oshdi. Demak, hamma qarzimni ham qaytarishadi deb o'ylamasligingiz kerak. Har bir holat alohida hujjat va ariza bilan ko'riladi. 4-tuzoq og'zaki javobga ishonib ketish. Pensiya bo'limiga borasiz, navbat katta. Xodim shoshilib turib, hammasi to'g'ri, sizga hech narsa chiqmaydi deydi. Siz qaytasiz. Mana shu eng katta xato.
Men doim aytaman, pul masalasida og'zaki javob yetarli emas. Siz yozma ariza bering. Arizada pensiyangizni tayinlash va indeksatsiya bo'yicha hisob-kitobni tekshirib berishni, ish staji va ish haqiqiy hujjatlar asosida olinganini ko'rsatib berishni so'rang. Keyingi bosqichda shikoyat qilish yoki aniqlik kiritish oson bo'ladi. 5-nozik jihat ortiqcha to'langan pul masalasi. Ba'zan odamlar faqat kam to'langan pul qaytariladi deb o'ylaydi. Lekin tizim xato qilib ortiqcha to'lab yuborgan holatlar ham bo'lishi mumkin. Masalan, bola o'qishdan chetlashtirilgan, lekin ma'lumot vaqtida berilmagan, nogironlik muddati tugagan, lekin yangi xulosa kechikkan, pensioner vafot etgan, lekin karta orqali pul yechilgan. Bunday holatlarda davlat ortiqcha to'langan summani qaytarishni talab qilishi mumkin. Shuning uchun hujjatlarni vaqtida yangilash, o'zgarishlarni yashirmaslik kerak. Bu sizni keyingi katta qarzdorlikdan saqlaydi. 6-muhim nuqta, bank kartaga tushgan summa bilan pensiya tayinlangan summa har doim bir xil ko'rinmasligi mumkin. Ba'zan bank komissiyasi qarzdorlik bo'yicha ushlab qolish, aliment, ijro hujjati, kredit bo'yicha avtomatik yechimlar bo'lishi mumkin. Pensioner pensiyam kamaydi deb pensiya jamg'armasiga boradi. Aslida bank yoki majburiy ijro byurosi orqali ushlab qolish bo'lgan bo'ladi. Shuning uchun avval pensiya bo'limidan hisoblangan summani, bankidan esa kelib tushgan va yechilgan summani alohida ko'ring. 7-jihat familiya, pasport, JSSHIR, mehnat daftarchasidagi yozuvlar farqi. Ba'zan ayollarda turmushga chiqqandan keyin familiya o'zgargan bo'ladi. Mehnat daftarchasida eski familiya, arxiv ma'lumotnomasida boshqa yozuv, pasportda yangi familiya. Bitta harf xato bo'lsa ham tizim avtomatik bog'lamasligi mumkin. Masalan, Karimova o'rniga Karmova, O'ktam o'rniga Uktam yozilgan bo'lsa, hujjatni tasdiqlash uchun qo'shimcha ma'lumot so'ralishi mumkin. Bu pensiya miqdoriga ta'sir qilmas kerak deb o'ylamang. Agar o'sha hujjatdagi ish staji hisobga olinmay qolsa, pulingiz kamayadi. Endi eng kerakli qism, siz aniq nima qilishingiz kerak. Men sizga bosqichma-bosqich reja beraman. Birinchi qadam, oxirgi 36 oyda kartangizga yoki pochta orqali qancha pensiya tushganini yozib chiqing. Har bir oy bo'yicha sanasi va summasini alohida yozing. Agar indeksatsiya bo'lgan bo'lsa, indeksatsiyadan oldingi va keyingi summalarni taqqoslang. Taxminan shuncha edi demang, aniq raqam kerak. Bank ilovasidan ko'chirma oling yoki bank filialidan hisob varaq ko'chirmasini so'rang. Ikkinchi qadam, pensiya jamg'armasining tuman yoki shahar bo'limiga boring yoki elektron murojaat yuboring. Arizada quyidagilarni yozing. Menga tayinlangan pensiya miqdori, uning tarkibi, ish staji, ish haqi koeffitsiyenti. Ustamalar va oxirgi indeksatsiya bo'yicha hisob kitobni yozma ravishda tushuntirib berishingizni so'rayman. Agar siz pensiyadan keyin ishlagan bo'lsangiz, pensiyaga chiqqanimdan keyingi ish davrim pensiya qayta hisob kitobida inobatga olingan, olinmaganini tekshirib berishingizni so'rayman deb qo'shing. 3-qadam, hujjatlarni to'plang. Sizga odatda pasport yoki ID karta, pensiya guvohnomasi bo'lsa, u mehnat daftarchasi, ish haqi to'g'risidagi ma'lumotnomalar, arxiv ma'lumotnomalari, harbiy xizmat bo'yicha hujjatlar, ta'lim davri ayrim holatlarda bolalar tug'ilganlik guvohnomalari, nikoh yoki familiya o'zgarganini tasdiqlovchi hujjatlar kerak bo'lishi mumkin. Nogironlik pensiyasi bo'lsa, TMK yoki tibbiy xulosa hujjatlari. Bo'g'uvchisini yo'qotganlik bo'lsa, vafot etganlik guvohnomasi. Qarindoshlikni tasdiqlovchi hujjatlar, bolalarning o'qish ma'lumotnomasi kerak bo'ladi. 4-qadam, arxivlarni tekshiring. Agar sizning yoki ota-onangizning eski ish joyi yopilgan bo'lsa, darrov hujjat yo'q deb qo'l siltamang. Tuman arxivi, viloyat arxivi, sobiq tashkilotning vorisi, yug'ori tashkilot kadrlar bo'limi, hatto ayrim hollarda sud orqali ish stajini tasdiqlash imkoniyatlari bor. Masalan, mehnat daftarchasida muhr noaniq bo'lsa, ishga qabul qilish va bo'shatish buyruqlari topilishi mumkin. Ish haqi bo'yicha esa hisob-kitob vedomoslari yoki arxiv qaydnomalari asos bo'lishi mumkin. 5-qadam, yozma javobni kuting va uni diqqat bilan o'qing. Javobda pensiya to'g'ri hisoblangan deb umumiy yozilgan bo'lsa, lekin aniq raqamlar bo'lmasa, qayta murojaat qiling. Sizga ish staji necha yil, necha oy, necha kun olingani, qaysi davrlar hisobga kirmagani, qaysi oyliklar asos qilingani. Indeksatsiyadan oldin va keyin summa qancha bo'lgani tushunarli ko'rsatilishi kerak. Agar tushunmasangiz, farzandingizdan, yuristdan yoki bu sohani biladigan mutaxassisdan yordam so'rang. 6-qadam, agar xato topsangiz, qayta hisoblashni talab qiling. Arizada falon davr ish stajim hisobga olinmagan.
falon arxiv ma'lumotnomam ilova qilinmoqda, pensiyamni qayta hisoblab. Kam to'langan summani belgilangan tartibda to'lab berishingizni so'rayman deb yozing. Arizaga hujjat nusxalarini ilova qiling. Asl nusxalarini esa ko'rsatish uchun olib boring. Har bir topshirilgan hujjat bo'yicha qabul qilinganini tasdiqlovchi belgi yoki ro'yxatga olish raqamini oling. 7-qadam, agar tuman bo'limi javobidan norozi bo'lsangiz, yuqori turuvchi organga murojaat qiling. Viloyat boshqarmasi, pensiya jamg'armasining markaziy apparati, davlat xizmatlari portali, prezident virtual qabulxonasi yoki prokuratura orqali murojaat qilish mumkin. Lekin shikoyat qilishdan oldin qo'lingizda yozma javob, ariza nusxasi, hujjatlar, bank ko'chirmalari, hisob-kitobdagi farq bo'yicha aniq dalil bo'lsin. Menga kam berishyapti degan gapning o'zi yetarli emas. Mana bu davr hisobga olinmagan, mana hujjati, mana farq deb ko'rsatish kerak. 8-qadam. Muddalarni e'tibordan chetda qoldirmang. Ayrim to'lovlar ariza berilgan kundan, ayrimlari huquq paydo bo'lgan kundan, ayrimlari esa belgilangan muddat doirasida qayta hisoblanishi mumkin. Shuning uchun bugun tekshirishni boshlash ertangi kundan yaxshiroq. Ko'p odamlar yillar davomida kutadi. Keyin hujjat topilganda hammasini 10 yilga qaytarib bering deydi. Qonunda har doim ham bunda imkon bo'lmasligi mumkin. Demak, kechiktirmang. 9-qadam. Qarindoshlar, ayniqsa farzandlar ota-onangizning pensiyasini tekshirishda yordam bering. Keksa odamlar navbatda turishga qiynaladi, hujjatlarni tushunmasligi mumkin. Telefon orqali kelgan SMS'larni e'tiborsiz qoldiradi. Agar onangiz yoki otangiz menga shuncha tushyapti, bo'ldi desa ham, siz bank ko'chirmasini ko'ring. Pensiya bo'limidan hisob-kitobni oling, mehnat daftarchasini varaqlang. Bu ularning haqqi. 10-qadam. Hech kimga pul berib pensiyangizni oshirib beraman degan va'dalarga ishonmang. Pensiya qonuniy hujjatlar asosida oshiriladi. Agar kimdir ichkarida odaming bor, falon so'm bersangiz pensiyangiz ko'payadi desa, bu xavfli. Siz pulingizdan ayrilishingiz, hujjatlaringizni noma'lum odamga berib qo'yishingiz yoki noqonuniy ishga aralashib qolishingiz mumkin. To'g'ri yo'l. Rasmiy ariza, rasmiy hujjat. Rasmiy javob. Yana bir amaliy maslahat, har bir pensioner alohida papka o'qisin. Unda pasport nusxasi, mehnat daftarchasi nusxasi, pensiya tayinlash haqidagi hujjatlar, arxiv ma'lumotnomalar, bank ko'chirmalari, pensiya jamg'armasiga berilgan arizalar va javoblar tursin. Hujjatlar tartibli bo'lsa, siz o'z haqqingizni isbotlashda ancha kuchli bo'lasiz. Bugungi mavzuning asosiy mazmuni shuki, pensiya indeksatsiyasi avtomatik bo'lishi mumkin. Lekin bu sizning pensiyangiz doim to'liq va xatosiz hisoblanmoqda degani emas. Pensiya miqdori, ish staji, ish haq ustamalar, toifa, hujjatlar, indeksatsiya sanasi va qayta hisoblash asoslariga bog'liq. Agar hujjatda xato bo'lsa, ish staji kirmay qolgan bo'lsa yoki indeksatsiya noto'g'ri qo'llangan bo'lsa, siz o'z pulingizni talab qilishga haqlisiz. Men sizga maslahat beraman. Bugunoq pensiya tushumlaringizni tekshiring. Pensiya bo'limidan yozma hisob-kitob so'rang, eski ish hujjatlarini yig'ing va agar farq bo'lsa, qayta hisoblash uchun ariza bering. Og'zaki gapga ishonib qolmang, hammasini yozma qiling. Agar sizda yoki yaqinlaringizda pensiya kam hisoblangan, indeksatsiya tushunarsiz bo'lgan yoki o'rtada qolgan pullar qaytarilgan holatlar bo'lsa, albatta izohlarda yozing. Sizning tajribangiz boshqa odamlarga yordam berishi mumkin. Videoga like bosing, kanalga obuna bo'ling va bu videoni ota-onangizga, qo'shnilarga, qarindoshlarga yuboring. Chunki pensiya masalasida bitta to'g'ri ma'lumot insonning oyma-oy oladigan daromadini oshirib berishi mumkin.